Assalomu alaykum qadrli SportSoz saytining kuzatuvchilari. Biz sizlarga hafta voqeliklari deb nomlangan ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini havola qilamiz. Siz unda o'zbek va xorij futboliga oid haftaning eng muhim voqeliklari bilan tanishib borasiz. Dastlab o'zbek futboli haqida. Srechko Katanets O'zbekiston milliy terma jamoasidagi dastlabki g'alabasini qo'lga kiritdi. Raqib darvozasi 5 bor ishg'ol qilindi. Ammo ikkinchi o'rtoqlik o'yinida Iordaniya murabbiyimizga xala qiladigan ishlari ko'p ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Avgust oyida terma jamoa boshqaruvini qabul qilib olgan Srechko Katanets ishni milliy chempionatimizni kuzatishdan boshladi. Markaziy va xalqaro maqomdagi uchrashuvlarda tez-tez ko'rinish berib turgan sloveniyalik mutaxassis va nihoyat oy so'ngida terma jamoani Toshkentga yig'di. Poytaxtimizda bir necha kun bo'lib o'tgan yig'in sentyabr oyi boshida Shvetsiyada davom ettirildi. Mezbonlarning aralash tarkibi bilan o'tkazilgan o'rtoqlik o'yinida vakillarimiz 1-2 hisobda imkoniyatni boy berdi. Oradan bir oy vaqt o'tib, ikkinchi yig'in va endi raqiblar darajasi pasaydi. Malayziya darvozasini vakillarimiz 5 bor ishg'ol qildi. Qariyb 1 yildan beri termada gol ura olmayotgan Doston Hamdamov dubl qayd etdi. Debyutant Husayn Norchayev ham terma jamoa uchun ilk o'yinda ilk golini urishga muvaffaq bo'ldi. Birinchi taym oxirida posbonimiz Valijon Rahimov o'z darvozasidan to'p olib chiqdi. Ikkinchi 45 daqiqalikda ham oqbo'rilar ustunlik namoyish etdi va ikki bor raqib postiga yo'l topdi. Bu safar yana yangi nomlar katta sahnaga chiqdi. Ibrohim Xalil Yo'ldoshev va Aziz Amonov terma jamoa uchun debyut golini urdi. Bir necha kundan so'ng Srechko Katanets jamoasi nisbatan kuchliroq raqibga qarshi maydonga tushdi. Mezbon Iordaniya bilan bahs uchun tanlangan asosiy tarkib sloveniyalik mutaxassis to'liqonli rotatsiyaga qo'l urgandan darak berardi. Bu o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmadi va futbolchilarimiz maydonda yosh bolalarcha xatolarga yo'l qo'ydi. Balki butun jamoa bunday qilmagandir, ammo yakunda biz 0-3 hisobda mag'lubiyatga uchradik. O'zbekiston tarixda ilk bor Iordaniyaga yirik hisobda imkoniyatni boy berdi. Birinchi marta Iordaniya darvozasiga yo'l topa olmadik. Avvallari kamida bitta bo'lsa ham gol urardik. Biroq bir jihatni esdan chiqarmaslik lozim. Bu Katanesning terma jamoa boshqaruvidagi endigina 3-chi o'yini. Sloveniyalik murabbiy 3-ta o'rtoqlik uchrashuvida har xil himoyani ishga solib ko'rdi. Balki u ham mudofamizdagi kemtikni payqagan va uni berkitishga harakat qilayotgandir. Aksariyat mutaxassislar Vadim Abramov davrida himoyamizning sust harakat qilishini asosan yosh katta futbolchilarga bog'lar edi. Anzur Ismoilov, Igor Krimets, Sherzod Azamov kabi himoyachilarning davri o'tganligi, Odil Ahmedovning orqa chiziqqa qaytarilishi, Vadim Karlenovichning xatosi sifatida O'zbekiston mag'lubiyatlarining asosiy sababi deya ko'rsatilardi. O'zidan oldingi murabbiydan farqli o'laroq Katanets himoyani yoshartirish, har qanday tajriba hamda variantlarni qo'llab ko'rishdan cho'chimayapti. Doston Tursunov, Abdulla Abdullayev, Ibrohim Xalil Yo'ldoshev, Dilshod Saitov kabi yangi nomlar bugun terma jamoa libosini kiydi va katta ehtimol bilan rasmiy o'yinlarda aynan ular tarkibga kiritiladi. Shu bois Srechko Katanesdan natija talab qilmay turishimiz adolatdan bo'lardi. Hech bo'lmasa yarim yilga. Eldor Shomurodovning transfer narxi keskin tarzda ko'tarildi. Ushbu ko'rsatkich o'zbek futbolchilari uchun rekord natija hisoblanadi. Xo'sh, Shomurodovning transferi qanchani tashkil qilmoqda? Transferlarga ixtisoslashgan Transfer Market portali A-seriyaning 121 nafar futbolchisining transfer summalarini yangiladi. Yangi reytingda A-seriyadagi gegemonligini boy bergan Juventus futbolchilarining narxi pasayganini ko'rish mumkin. Keyingi paytda o'yini kuchayib borayotgan Napoli va Milan jamoalari a'zolarining transfer summasi ko'tarilib bormoqda. Yuksalishga erishgan klublar orasida Roma'ni alohida ko'rsatish darkor. Ayniqsa A-seriya haqida gap ketganda o'zbekistonlik futbol ishqibozlarini Eldor Shomurodov haqidagi ma'lumotlar ko'proq qiziqtiradi. Xo'sh, bugungi kunda A-seriyaning eng qimmat futbolchisi kim? Portal ma'lumotlariga ko'ra, Italiya chempionatining eng qimmat futbolchisi Inter vakili Martinez hisoblanadi. Joriy mavsumda chempionlik unvonini himoya qilayotgan argentinalik hujumchining transfer summasi 80 million evroni tashkil qilmoqda.
Juventus himoyachisi De Ligt'ning narxi 5 millionga arzonlaganiga qaramasdan, Niderlandiyalik himoyachi 75 million yevrolik summa bilan eng qimmat futbolchilar reytingida 2-chi o'rinda qayd etildi. Juventusning yana bir vakili Kiyezada o'zgarish bo'lgani yo'q. Ko'plab grand klublar orzusiga aylangan hujumchi 70 million yevroga baholanmoqda va reytingda kuchli uchlikdan joy oldi. Eldor Shomurodov to'p tepayotgan Romaning eng qimmatbaho futbolchisi jamoa sardori Pellegrini bo'ldi. Jose Mourinho qo'l ostida o'yin ochilib borayotgan va narxi 5 million yevroga ko'tarilgan yarim himoyachining to'liq transfer summasi 45 million yevroga chiqdi. Romaning qimmatbaho uchligidan narxi 40 million yevroligicha qolgan yarim himoyachi Zaniolo va A seriya debyutanti 38 million yevroga baholangan angliyalik hujumchi Temi Abraham joy oldi. O'zbek futbol muxlislari uchun xushxabar shundan iboratki, Romaga o'tgan Eldor Shomurodov transfer narxi oshgan Roma futbolchilari orasida eng yuqori ko'rsatkichni qayd etgan va qimmatlaganlarning umumiy reytingida 5-chi o'rindan joy oldi. Legionerimiz avvalgi reytingga nisbatan 2 barobar qimmatlagan va uning narxi 7 million yevrodan 14 million yevroga ko'tarilgan. Bu o'zbek futbolchilari uchun rekord ko'rsatkich hisoblanadi. Transfermarkt portali vakillari Shomurodovga quyidagicha izoh berdi. Narxi sezilarli darajada ko'tarilgan o'yinchilar qatoriga Roma futbolchisi Eldor Shomurodov ham qo'shildi. Rimliklar tomonidan Genoa'dan 17,5 million yevroga xarid qilingan o'zbek hujumchisi o'ziga bildirilgan ishonchni oqlab kelmoqda. Temi Abrahamning asosiy o'rinbosari joker vazifasini ajoyib tarzda uddalamoqda. Bo'rilar hujumini kuchaytira olyapti. Bu omillar Shomurodovning transfer summasini 2 barobar oshishiga xizmat qilyapti. A seriya futbolchilari orasida narxi eng ko'p ko'tarilgan futbolchi Milan vakili Tamori hisoblanadi. Uning narxiga 12 million yevro qo'shilib, ayni paytda 40 million yevroga yetdi. Shomurodovdan oldinda Napoli'dan Osimhen, Fiorentina'dan Vlahovic, Milan'dan esa Brahim Dias qayd etilgan. Narxi ko'tarilgan futbolchilar o'nligiga eng ko'p Roma vakillari kiritildi. Ushbu ro'yxatda Eldor Shomurodovdan tashqari Vina, Pellegrini va Rik ham o'rin olgan. Transfermarkt portalida arzonlagan o'yinchilar reytingi o'nligining teng yarmi Juventus vakillaridan tarkib topdi. Narxi eng ko'p tushgan futbolchi turinliklar posboni Chesney bo'ldi. Uning transfer summasi 10 million yevroga pasayib, ayni paytda 15 million yevroga tenglashdi. Narxi pasayganlar orasida Juventusdan tashqari Napoli, Lazio va Inter futbolchilari ham bor. Buni quyidagi ro'yxatda ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Neftchi Superligaga qaytdi. Uzoq yo'l bosib o'tildi. Lekin asosiysi tasodifan emas, avvaldan o'ylangan reja asosida ishlar amalga oshdi. Pro Liganing 20-turda Nurafshon Neftchi uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bellashuvning 10-daqiqasida mehmonlar yarim himoyachisi Oybek Qilichev uzoq masofadan chap oyoqda darvozaning yuqori burchagini ishg'ol qildi. Birinchi bo'lim oxirlariga yaqin Qilichev yana o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. Bu safar o'ng oyoqda darvozaning chap yuqori burchagini nishonga oldi. 45-daqiqada San'at Shiyxov jarima zarbasidan chiroyli tarzda foydalandi. Tajribali futbolchi chap oyoqda darvozaning yuqori burchagini ishg'ol etdi va hisobdagi farqni bittaga qisqartirdi. Ammo Akmal Shorahmedov birinchi taymga qo'shib berilgan daqiqalarda Marko Abradovich bilan devor uslubida o'ynab, jarima maydoni ichidan gol urdi. 89-daqiqada Marko Abradovich ham o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. Natijada farg'onaliklar safarda 4-1 hisobida zafar quchdi. Shu tariqa Neftchi klubi 3 yillik tanaffusdan so'ng Superligaga qaytdi. Oxirgi yillarda O'zbekistonning 5 karra chempioni Neftchi juda yomon natijalar qayd etdi. Sementchi klubi o'rniga Superligada qatnashdi. Ammo baribir birovning o'rni o'zgaga buyurmadi. Shundan so'ng Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorov klubga e'tibor qaratishni boshladi. Jamoa kuchaytirildi, legionerlar olib kelindi. Ma'lum vaqtga chetlatilgan Ilhom Mo'minjonov bosh murabbiylikka tayinlandi. Birinchi yili Neftchi Superligaga o'tish bahsida Turonga imkoniyatni boy bergandi. O'sha o'yindan so'ng farg'onaliklar yana ishni qaytadan yo'lga qo'ydi. Yakunda jamoa bugunga kelib muddatidan avval Superligaga yo'l oldi. Farg'ona yana chempionlik shukuhi bilan to'ladi. Viloyat hokimi Xayrulla Bozorov Neftchining Superliga yo'llanmasini qo'lga kiritishi munosabati bilan farg'onalik futbol muxlislariga tabrik yo'lladi. Aziz farg'onaliklar, Neftchi jamoasi muxlislari, barchangizni bugun Nurafshon ustidan qozonilgan 4-1 hisobidagi g'alaba bilan, muddatdan oldin qo'lga kiritilgan Superliga yo'llanmasi bilan tabriklayman.
Bu muvaffaqiyat oldimizga qo'yilgan büyük maqsadlar yo'lidagi dastlabki qadam bo'ldi. Mavsum oldidan jamoaning muxlislar bilan taqdimot marosimida Neftchiga Superligada o'ynash, o'ynaganda ham yuqori o'rinlar uchun kurashib, Osiyo Chempionlar Ligasida to'p tepish yarashadi degan fikrni bildirgandim. Bugun ushbu so'zlarni yana bir bor takrorlashga tayyorman. Nafaqat mamlakatimizda, balki Osiyo miqyosida ham o'zining shonli tarixiga ega Neftchi jamoamizning nasib qilsa, kelgusi mavsumdan boshlab Superligada o'zining yorqin o'yinlari hamda ishonchli g'alabalari bilan barchamizga xursandchilik ulashadi. Farg'ona yana chempionlik shukuhi bilan to'ladi. Umid qilamizki, kelgusi mavsum Farg'ona viloyati futboli uchun yangidan tiklanish mavsumi bo'ladi. Bosh jamoamiz Neftchi bilan bir qatorda viloyatimizning Superliga va Pro Ligada ishtirok etadigan boshqa klublarimiz ham muxlislarimiz uchun quvonchli onlarni taqdim etishadi. Farg'onamizga futbol bayrami muborak bo'lsin. O'z navbatida biz ham shonli tarixga ega jamoa muxlislarini Superliga yo'llanmasi bilan tabriklaymiz. Dinamo ham Neftchi ortidan Superligaga muddatdan avval yo'llanmani qo'lga kiritdi. Samarqandliklar vazifa bajarilganiga qaramasdan to'xtab qolmoqchi emas. Eng asosiysi bugun Dinamo ko'chalarida bayram. Pro Liga 20-turda Dinamo jamoasi Samarqandda Toshkentning Olimpik jamoasini 5-1 hisobida mag'lub etgach, 99% Superligaga chiqish vazifasini bajargan edi. Sababi Hakim Fuzaylov shogirdlari Pro Liga yakuniga 4 tur qolganida ochkolar sonini 34 tiga yetkazib, eng yaqin ta'qibchisi 3-uchinchi o'rindagi Nurafshon bilan oradagi farqni 10 ochkogacha yetkazishgan edi. Nurafshon 21-chi tur doirasida Olimpik mehmoni bo'lib 0-5 hisobida mag'lubiyatga uchrab, matematik jihatdan ham Samarqand klubiga yetib ololmasligi oydinlashdi. Natijada Dinamo 14 oktyabr kuni Farg'onada turnir peshqadami Neftchiga qarshi o'yin oldidan Superliga yo'llanmasini naqd qildi. Shu kuni Farg'onadagi Neftchi Dinamo o'yindan avval Farg'ona klubining Superligaga yo'llanmani qo'lga kiritgani bayramona nishonlandi. Shunga qaramay, Dinamo jamoasi Superliga masalasini hal qilgan bo'lsa-da, safarda Samarqand shani uchun maydonga tushishini yoddan chiqargani yo'q. Oldinda Dinamo jamoasini Nurafshon, Olimpik va Neftchiga qarshi javob bahslari kutib turibdi. Mavsum yakunida esa Superliga yo'llanmasini barcha muxlislar bilan bayramona tarzda nishonlash rejalashtirilganini klub matbuot xizmati ma'lum qildi. Dinamo klubi elitaga qaytgach, Samarqand viloyat hokimi, viloyat futbol assotsiatsiyasi prezidenti Erkinjon Turdimov Facebookdagi sahifasi orqali tabrik yo'lladi. Aziz samarqandliklar, sevimli jamoamiz Dinamo 2022 yilda Superligada qatnashish huquqini qo'lga kiritdi. Shu munosabat bilan butun viloyatimiz ahlini, barcha futbol ishqibozlarini tabriklayman. Dinamo professional futbol klubi a'zolariga Superliga o'yinlarida omad va zafarlar yor bo'lsin, dedi viloyat hokimi. 2019 yili Superligadan Pro Ligaga ravona bo'lgan Dinamo bugun yana yuqori ligaga chiqdi. Ushbu muvaffaqiyat bilan samarqandlik muxlislarni tabriklaymiz. PSG va Manchester Cityga raqobatchi paydo bo'ldi. Newcastle saudiyalik milliarder qo'liga o'tdi. Asosiysi uning puli parijlik va shaharlik oliftalarning pulidan anchagina ko'p. Saudiya Arabistoni hukumati investitsiya fondi rasman Newcastle'ni sotib oldi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar tarqatdi. Ma'lumotlarga ko'ra, kelishuv 300 million funtga amalga oshgan. Fondga shahzoda Muhammad bin Salmon rahbarlik qiladi. Saudiyaliklar o'tgan yili ham klubni xarid qilishga harakat qilishgandi, biroq ayrim sabablarga ko'ra bu amalga oshmagan. Eslatib o'tamiz, Newcastle avval Mike Ashley'ga tegishli edi. U 14 yildan buyon jamoa boshqaruvida bo'lib turgandi. Klub turnir jadvalida ayni damda 3 ochko bilan 19-chi o'ringa joylashgan. Ushbu fond dunyodagi eng katta asosiy fond hisoblanadi. Ularning mol-mulki APL jamoalarining barchasinikidan 75%ga kattaroqdir. Arablar klubga sarmoya kiritishni yanvar oyidanoq boshlamoqchi, ammo UEFA qoidalarini buzmaslik uchun bu jarayon sekin-asta amalga oshiriladi. Yangi rahbariyat yangi futbolchilardan ko'ra dastlab klubning infratuzilmasini yangilashga e'tibor qaratadi. Sababi avvalgi rahbariyat unga 14 yildan beri pul ajratmagandi.
Arablar bu jamoani ham qo'lga kiritishdi. Eng badavlat fond qo'liga o'tgan jamoa kelajakda nafaqat Angliyani, balki Yevropani ham zabt etishi mumkin. Newcastle'ning kuchiga shubha qilsangiz, uning yangi rahbari Muhammad ibn Salmonning pullariga boqing. Salmonning mol-mulki yaqin yillarda transfer bozorini o'ziniki qilib olgan PSG va Manchester City'ning rahbarlarinikidan ancha ko'p. Quyida klublarning eng boy egalari reytingini ko'rishingiz va o'zingiz baho berishingiz mumkin. Saudi Arabistoni fondi Newcastle'ni xarid qilgandan so'ng Yevropaning yana 2 kuchli klubiga og'iz solmoqda. Transfer Market portalining xabar berishicha, Salmon tez orada Italiyaning Inter va Fransiyaning Marsel klublarini o'z qaramog'iga oladi. Ma'lumotlarga qaraganda, arablar bu 2 klub uchun umumiy hisobda 1 milliard yevro xarajat qilishni rejalashtirmoqda. Bundan tashqari, saudiyaliklar Braziliya klublaridan bir nechtasini xarid qilish imkoniyatlarini o'rganib chiqmoqda. Biz sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan haftaning eng muhim voqeliklari mana shulardan iborat edi. Yana kelgusi sonda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.